Jonga tegdingmi? Qatta siz kimlar bilasiz? O'rtoqlarim bilanman. Ko'rsatingchi? Mana o'rtoqlarim. Salom. Gaplashamiz, xo'p. Opa. Voy, uchmadi. Nima uchmaydi? Yaxshi qiz, ismingiz nima? Hozir aytaman. Voy, kim u? Guli? Ismlari Jamshid. Yo'g'ey. Ammo chap turyoki, bu selfi mendan sizga sovg'a, xo'p. Faqat chuchumochilik bo'ldi. Hop, uzra o'ke. Toshini ter. I? Tiglay yolg'on emas. So'zlarimga quloq solgunday bir pas. Voy bir pas, emas oddiy havas, kamina slonday bola emas, befarq emas. Yana zo'r berdi jonima, nahotki rahmi kelmadi xolima, yoki sevgani bormi gumonima, ne qilayin shu turmani borima, hali hali alamini olaman, man bitta gapli bo'laman, yori bo'lib Chapdan boshlaydi. Aka. Yo'q.